Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Urganch shahrida Vodnikda 4 qavatli toza qurilgan domimizni 4 qavatida 2 xona 54 kvadratli sotuvga qo'yildi. Arzon narxda birgalikda tanishib o'tamiz. Yurtdoshlar, 4 qavatga keldik. Ne лестница sini ko'rib turibsizlar, мрамор dan ekan, podyezdlarimiz ham keng tushgan. Xudo xohlasa, o'zi epab solingan дом bu. Toza qurilgan. 4 qavatdamiz, 3 xonadondan tushgan ekan, yurtdoshlar. Oyoq deymiz, 100% laminat ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Döşenip turibdi yerada. To'g'ri kelib yashamoq. Bu yon tarafimizda zal bo'ladi. Прихожий zonamiz ichida keng tushgan, умывальник lar qo'yilgan, suvlar gap turibdi. Gazdan muammo yo'q, suv свет dan. Без насос gap turibdi. Keyin nasos ham qo'yilgan. Har ehtimolga qarshi. Bu yerimiz санузел. Shuni ko'rib turganlaringizdek chiroyli. Dushlar ham qo'yganlar. Zamonaviy eshiklarimiz украинский, yaxshi sifatli eshikdan o'rnatilgan. Обой larimiz моющий обой lardan urilgan. Shuningdek, xaytek lyustra bilan qistirilgan. Bu yerimiz oshxona bo'ladi. Современный gaz plitalar, кухонный mebel toza qo'yilgan ekan. Двухконтурный котел imiz стенный, теплый пол ekan ham bu yerimiz. Koltuklar ham urilgan ekan. Bu yonimiz спальня bo'ladi. Yine televizor uchun bir chiroyli zona qilganlar, yurtdoshlar. Registrlarimiz o'rnatilgan. 54 kvadrat. Bu yonimiz zal. Şimdi потолок larimiz освещение lar bilan ishlangan. Yurtdoshlar, bahosini aytib o'taman, 435 million so'm. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringizga omad.